Assalomu alaykum Bog'ot bog'boni muxlislari. Yana bir bog'ga keldik. Nashoti bog'imizga. Mana shu Anvar bog'boning Qarabirgan nashotilik. Bizada Xorazmda nashoti deydi, boshqa yerda noytimi, gurushami? Bizada shu nashoti deydi. Shuni ko'rib borasizlar, shu beram shu maslahat bog'i Qarabirgan bog'chilarga maslahat bermaya keldi Anvar bog'bon. Shuni ko'rib boraverasizlar, tushunmay vajlaringizni so'rab o'rganib boraverasizlar. Ey Xorma bog'bon. Ey bog'bon, assalomu alaykum Bog'ot bog'bon muxlislari, yaxshimisizlar? Shuni noyiklari, nashotilarni ko'rmaya keldik bugun. Shuna bir ko'rsatib o'taylik, bu nimalarni konsultatsiya beraylik deb kerakli bo'lgan ishlarni. Mevalari yaxshi, tuyishi zo'r, ajoyib. Zo'r ushabdi-na. Ushlab turibdi, ajoyib mevalari. Mana shu to'g'ri shakl berishda, to'g'ri o'tlashda hammasi qarava bog'liq bu. Yine mevalari oydin. Necha yilki nok bular Anvar? 5-yilga qarab yuribdi. Ha, 5-yilki nok ekan. Mana bu o'smaydi, bu nali? Yarim pakana. Yarim pakana sorti noking. %50'dan ziyod ushagan bu Anvar, ha? Ava. Mevalar. Ushagan, yaxshi, zo'r. 50% bog' mevalari. Dim ko'p bo'lsam bo'lmaydi, 50dan ko'p bo'lsa. 50dan ko'p bo'lsa taqalash kerak. Bu normalniy ushadi-da. Shuni noki bor insonlar ko'rib o'rganib boraverasizlar. Maslahat kerak bo'lsa Anvar bog'bonning telefon nomerini ekran ostiga qo'yib boramiz. Mana shu o'talarni ko'rib turish kerak-da, buni shira kasalligi tushadi, bular ko'rib turmasa, ko'rib vaqtida shiraga qarshi dori darmon qilish kerak. Ha, shira ko'p tushadi bunga aytgandek. Shiraga moyilligi ko'p bo'ladi. Hozir bularda yo'q. Ko'rib turibmiz shuni. Masalan, shularni ko'rib turibmiz-da, shira tushmadimi, tushakmi? Hozircha yaxshi. Asosan shu yarpog'idan boshlaydi bu shira. Ha, shuni ko'rib turish kerak-da. Bo'lmasa shira kasallik adam nimasi ko'p-da, moyilligi. Shuni oldini olib dori darmonni qilish kerak. Kuzatib turish kerak-da. Shuni ko'rib turinglar, yoqqan bo'lsa bir like bosib, shu noki bor insonlarga tarqatib qo'yinglar. Shuni foydali videolar chiqarib boramiz qo'ldan kelgancha. Shuni tarqatib qo'yinglar. Video manfaatli bo'lmasa bir like bosib, aytib qo'yasizlar bog'bonlarga. Kuzatishda davom etinglar. Siz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.